mana shu yerda men shuni aytib o'tib ketishimim kerakki yana shu fuqarolar bilan tiek o'rtasida ko'p tushunmovchilik bo'ladi kasallik varaqalari to'g'risida aytaylik ikki marta statsionarga yotib kel kam yotibsan yana bir marta yot yo'q bizga tk kasallik tarixidan ko'chirma ber degan majburiyat yo'q u o'sha fuqaroning holatiga qaraladi agar davolovchi vrach shu bir yil belgilangan nogironlik muddat davrida uni statsionarda davolanishga muhtoj bo'lsa o'zlari o'rnatilgan tartibda yuborib davolatishi mumkin davolangan bo'lsa o'sha davolangan kasallik tarixidan ko'chirmasini taqdim qilinadi masalan anatomik defektlar aytaylik bolalikdan soqovlar bo'ladi yoki bir ko'zi umuman ko'rmaydi ularni mantiq yo'q statsionar sharoitda davolatish biz ularga kasallik tarixidan ko'chirmani olib kelasan majbur degan talab yo'q u qonunda ham yo'q i timek tomonidan ham bu narsalar talab qilinmaydi agar uni davolanishga muhtojligi bo'lsa marhamat davolansin xohlasa statsionar sharoitda xohlasa uy sharoitida xohlasa ambulator sharoitda u masalani o'sha davolovchi vrach bilan o'sha fuqaro bilan birgalikda hal qilinadigan masalalar bizga o'sha bugungi kungi holatini yoritib beruvchi hujjati bo'lsa bəs. bu hujjat nima yuqorida aytildi timekka yo'llanma nol sakson sakkiz и mana e, shu nogironlik belgilangan davrda ambulatorniy kartasi bo'ladi hamma joyda o'sha ambulatorniy kartasida to'liq yoritib berilsa bizga o'sha kifoya bo'ladi timek o'zi tü faoliyati mana bu yigirma o'ttiz minut daqiqada hal bo'ladi bu yerda nima bizga asosan o'sha taqdim qilgan hujjatlaridagi e, tibbiy hujjatlardagi hamma kasalni holati yoritib berilsa shunga asoslanadi и e, o'sha ko'rik vaqtidagi fuqaroning e, obyektiv holatiga qarab mana shu xulosalar beriladi